O'zbekiston va kosmos. Ushbu kollaboratsiya haqida so'z ketganda ko'pchilik bizda ham sun'iy yo'ldosh va raketalar bormi? O'zbek kosmonavtichi degan savolni berishadi. To'g'ri, hozircha O'zbekistonning o'z sun'iy yo'ldoshi, raketasi, kosmodromi yoki kosmonavti yo'q, lekin O'zbek kosmos agentligi bor. Xo'sh, yuqorida sanab o'tgan kosmik apparatlar va infratuzilma bo'lmasa, agentlikning faoliyati nimalardan iborat? Agentlik tashkil etilgan yildanoq mamlakatning birinchi sun'iy yo'ldoshini buyurtma asosida tayyorlatib fazoga uchirishi, kosmonavt tayyorlashi mumkin edi. Ammo uzoq yillar davomida deyarli e'tibor qaratilmagan soha uchun bu xuddiki sun'iy yo'ldoshga ega bo'la turib, undan foydalana olmaslik bilan barobar bo'lardi. O'zbek kosmos agentligi esa bundanda to'g'riroq yo'ldan borib, avvalo jahon kosmik sanoatining eng ilg'or tajriba va texnologiyalarini mamlakat iqtisodiyotining muhim tarmoqlarini raqamlashtirish uchun joriy etishdan boshladi. Ya'ni kosmik ma'lumotlardan foydalanish uchun O'zbekistonda bozor yaratildi. Bunda ekologiya, geologiya, qishloq, suv va o'rmon xo'jaliklari hamda yer munosabatlari kabi yo'nalishlarda shaffoflik va aniqlikni ta'minlash maqsadida davlat kosmik monitoringi tizimi ishga tushirildi. Bu orqali noqonuniy egallab olingan yerlar, chiqindixonalar, daraxtlarning noqonuniy kesilishi, suv omborlaridagi holatlar, ekin maydonidagi va hattoki ekinlarning vegetativ holatigacha yuqori aniqlikdagi ma'lumotlar taqdim etildi. Avval esa bu jarayonlar ko'proq inson omili bilan an'anaviy mexanik usullarda bajarilar, ba'zi holatlarda korrupsion harakatlargacha olib kelgan. Yana bir jihati 448,9 ming kvadrat kilometrlik O'zbekiston hududini o'rganishda ham kosmik suratlar eng muhim vositadir. Albatta bu jarayonlarni tashkil etishda O'zbek kosmos agentligi Ozarbayjonning Azerkosmos, Turkiyaning TUA, Birlashgan Arab Amirliklarining kosmik agentligi, Fransiyaning CNES, AQShning NASA, Xitoyning CNSA, Yaponiyaning JAXA hamda Koreyaning kosmik agentliklari bilan ham ikki tomonlama hamkorlikni olib bormoqda. Shu bilan birga agentlik kosmik texnologiyalar bilan ishlash yo'nalishida kadrlar tayyorlash bo'yicha vertikal tizimni yo'lga qo'ygan bo'lib, maktabdan universitetgacha bo'lgan bosqichlarni qamrab olgan. Eng yorqin loyihalardan biri bu 7 nafar o'zbek yoshlarining Yaponiyaning nufuzli Kyushu Texnologiyalar universitetida magistratura yo'nalishida tahsil olishga yuborilganidir. Ular tarixda ilk bora mamlakatimizning ilmiy sun'iy yo'ldoshini yaratish va loyihalash bilan shug'ullanishmoqda. Bir so'z bilan aytganda, O'zbek kosmos agentligi nafaqat sun'iy yo'ldosh yoki raketa, balki kosmik texnologiyalarni mamlakat taraqqiyotiga xizmat qilish uchun ham zamin hozirlaydi. Bu yo'lda bugungi kunda ma'lumotlar bazasi, yetarli tajriba va kadrlar salohiyati yaratilmoqda. Ertangi kosmik mustaqillik uchun mustahkam poydevor qo'yilmoqda.